5 ga 1, beshtasi bitta набор imiz. Yangi набор, абсолютно yangi масла набор imiz ketdi. Ichida qarang, болгарка, шуруповёрт, гайковёрт, fonar, yana bitta fonar. Шуруповёрт imiz 66 nyuton metr и komplektida 4 amper chasli, 4 amperli batareyka, 285 nyuton metrli гайковёрт imiz, kichkina mashina uchun to'g'ri keladigan гайковёрт imiz. Keyin зарядчика, batareykamizni зарядка si o'chib qolsa ishlatish uchun. Bu зарядчик tagida болгарка uchun disklar, фонарик olib olamiz. Крепления si bor o'zini ham, ana, и kichkina fonarchamizni, ana, 5 ga 1 fake instrument olgandan ko'ra bu zo'r ancha narsa, chunki Ingco har doim yaxshi bo'lgan, har doim zo'r bo'lib keladi ham. Qayerdan olaman desangiz, Aykarvondan olasiz, 2 262 000 da adashmasam. Bitta layk bosib qo'ying.